umrda berilinganlarini ichida o'ziga yarasha nozik-nozik eng e'tiborli joylari bor. Bundan bittasi yoshlikdir. Yigitlikdir. Yigitlik ham o'ta e'tiborli narsa ekan. Bu ham qiyomatda so'raladigan narsa. Payg'ambarimiz alayhisalom buni ham aytdilar. Yigitlikdan ham so'ralinadi dedi. Va yigitligini g'animat qilib o'tkizganlarga katta-katta mukofotlar va'da qilindi. Mana shunday mukofotlardan bittasi arshning soyasida rohat olishlikdir. Sahobai kiromlar o'zlarini yigitlik davrlarini, yoshlik davrlarini payg'ambarimiz alayhisalomning xizmatlariga sarflaganlar. Jumladan mana shunday yigitligini, yoshligini, o'smirligini g'animat bilgan sahobalardan birlari Anas ibn Malik radiyallahu anhu hisoblanadi. Anas ibn Malik radiyallahu anhu o'zlari Imom Buxoriyda faxr qilib aytgan so'zlarini keltiradilar. Ana xadamtu li rasulillahi sallallohu alayhi va sallam 10 sanavat deydilar. Men 10 yil payg'ambarimiz alayhi salomga xizmatkor bo'lganman deydilar. 10 yil payg'ambarimiz alayhi salomning madrasalarida ta'lim oldi. 10 yil payg'ambarimiz alayhissalomning suhbatlariga nasibador bo'ldi. 10 yil payg'ambarimiz alayhissalot va sallamning nazarlarini topishlikka musharraf bo'lgan bu sahobadan ortiqroq baxtli kimsa bo'lmasa kerak. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu de onasi yoshlik chog'ida payg'ambarimiz alayhissalomga qo'llaridan yetalab olib kelib, uni xizmatiga tashlab ketgan edilar. Shuning uchun ham Anas ibn Malik radhiyallohu anhu büyük sahabalardan bo'lib juda ham ko'p hadis rivoyat qilganlarni ro'yxatida turadilar va albatta o'z qavllariga, o'z so'zlariga ega bo'ladilar. Juda ko'p kitoblarimizda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadislardan tashqari Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning o'z so'zlari ham, o'zlarini ilmga bo'lgan targ'iblari ham, duolari ham ko'p joylarda zikr qilinib keladi. Agar e'tibor qilsak, bu ayni mana shu yigitlikni, o'smirlikni g'animat bilmoqlik. Shuning uchun biz bugun g'animat haqida, umrni ne'mati haqida gapirar ekanmiz, yoshlarimiz, yigitlarimiz ayni mana shu damda o'zlarini, vaqtlarini bekorga o'tkazmasliklariga harakat qilmoqliklari kerak. Ya'ni biror bir hunarni o'rganib yoki bir ilmni o'rganib imkoniyati bo'lsa ota-onasi tirik bo'lganda ularni xizmatini qilib, ularni duolarini olish imkoniyati. Oila topib, yaxshi bir jufti halolga uylanib, Alloh nasib qilsa farzandlar ko'rib, farzandini ham rushd hidoyatlik va quvvat iymonli qilib tarbiya qilishlikdek mas'uliyatni o'tash vazifalari ham ayni mana shu yigitlik davrida bo'ladi. Demak, bu davrni g'animat bilmoq kerak.